Assalomu alaykum hammaga. Mana bizga yana bitta obunachimiz Buxoroga заказ berdilar. 2198 modelimizdan заказ beryaptilar. Kolonkalar rezinali bo'ladi, bo'yi 120 li, o'ta baquvvat, juda chiroyli chiqqan kolonkamizdan xarid qilyaptilar. Свет, muzikalar tepaga, yonboshlariga yoyib beradigan kolonkamizdan otdilar. Komplektida ikkita mikrofoni, pulti, зарядчик kabellari chiqadi. Бас, эхо, стерео hammasini регулировка qilsa bo'ladi. Juda funksiyasi ko'p. Buni gitara, qo'shimcha mikrofonlar ham ulasa bo'ladi. 2 250 000 so'mlik kolonkamizdan xarid qilyaptilar. Pulini kartaga to'lov qilib berdilar. Buni Bekto'pidan, Isuzu'dan jo'natib beradigan bo'ldi. Заказ beraverasizlar, hammaga shunaqa tekshirib, garantiyasi bilan jo'natib beriladi. Ovozini eshitib ko'ringlar. Wa-cha-cha, wa-cha-cha, wa-ya, wa-ya, wa-cha-cha, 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 vay vaya, wa-cha-cha. Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa.